Assalomu alaykum, oila uchun serialning ashaddiy muxlislari. Sog'misiz, salomatmisiz? Anchadan beri sizlarga yangi video roliklar chiqarmayotgan edim. Mana bugun yana sizlarga ajoyib yangiliklarga to'la video lavha tayyorlab qo'ymoqdaman. Xabaringiz bor, kinoning so'ngida Omerga Sevgi xola chiroyli va hashamatli uy qoldiradi. Bundan Omer juda ham xursand bo'lib ketadi. Sevgi xolaning o'zi esa davolanish uchun jo'nab ketgan edi. Shu yerda kino tugagandan so'ng keyingi voqealar nima bo'lishi haqida menga ko'plab xabarlar kela boshladi va men internet orqali turk ijodkorlarining barcha ijodiy ishlarini kuzatdim va ayrim yangiliklardan xabardor bo'ldim. Sevgi xola Omerning buvisi ekanligini Omer biladi va xuddi onasi Suzan kabi uni ham kechiradi va qabul qiladi. Sevgi xola va Suzan bir-birlari bilan ko'rishadi. Kinoning keyingi kelajakda bo'lib o'tadigan yana ajoyib yangiliklarni faqatgina bizning kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Hozircha sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan voqea shulardan iborat. Mening kanalimni kuzatishda davom eting, bundan-da qiziqlari hali sizlarni kutib turibdi. E'tiboringiz uchun rahmat, sabr va toqat bilan tinglaganingiz uchun esa alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling.